Navoiy viloyati adliya boshqarmasida axborot va kiberxavfsizlikni ta'minlash bo'yicha seminar tashkil etildi. Seminarda Navoiy viloyati adliya boshqarmasi, tuman shahar bo'limlari hamda davlat xizmatlari markazining mas'ul xodimlari ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 31 mayda O'zbekiston Respublikasi muhim axborot infratuzilmasi obyektlarida kiberxavfsizlikni takomillashtirish qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi 107 qaror qabul qilingan. Tadbir davomida Uzcom nazorat inspeksiyasi Navoiy viloyati hududiy shubasi tomonidan axborot va kiberxavfsizlikni ta'minlash bo'yicha qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining kiberxavfsizlik to'g'risidagi qonuni, shuningdek Vazirlar Mahkamasining qarorlari hamda ushbu yo'nalishda qabul qilingan normativ hujjatlarning mazmun-mohiyati va axborot tizimlari, shuningdek kompyuter qurilmalaridan foydalanishda axborot xavfsizligi talablariga rioya qilinishi to'g'risida tegishli tushuntirishlar berildi. Uzcom nazorat inspeksiyasi Navoiy viloyati hududiy shubasi tomonidan Navoiy viloyati adliya boshqarmasida kiberxavfsizlik to'g'risidagi qonun, axborot xavfsizligi, kiberxavfsizlik to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori va farmonlari, Vazirlar Mahkamasining qarorlari mazmun-mohiyati tushuntirildi. Shuningdek, seminar ishtirokchilariga axborot resurslari, axborot tizimlari va ijtimoiy tarmoqlardan foydalanganda amal qilinishi lozim bo'lgan qoidalarga rioya etilish bo'yicha tushunchalar berildi. Bugungi kunda axborot texnologiyalari taraqqiy etishi va qulayliklar yaratilishi barobarida kiberhujum va kiberjinoyatchilik kabi firibgarlik holatlarini ham yuzaga keltirmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, kiberjinoyatchilik bir yilda dunyo iqtisodiyotiga o'rtacha 26 milliard dollar miqdorida zarar yetkazmoqda. Raqamli ma'lumotlar xavfsizligi bilan bog'liq xavflarni ortib borishi, davlat va jamiyat manfaatlari hamda fuqarolarning shaxsiy huquqlariga tahdid solishi global raqamli boshqaruv uchun yangi muammolarni keltirib chiqarmoqda. Shu maqsadda ishlab chiqqan kiberxavfsizlik to'g'risidagi qonun ushbu sohadagi munosabatlarni tartibga solishga qaratilgan. Shohsanam Nimajonova, Sevdiyor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.